Barchalarga salom, sizlar bilan birgalikda man Red. Bolalar, bugungi videomga xush kelibsizlar. Короче, bolalar, man bugungi videomda horror mob bilan выживание qilaman. Har xil horror moblar bo'ladi. Yana avvalambor 200 ta obunachi bo'ldim. Shuning uchun rahmat, do'stlar. Iltimos, поддержка qilib turinglar. Like va obunani bosinglar. Unday bo'lsa, videoga let's go. Qani, unda birinchi bo'lib Michael bilan tanishib olinglar. Mana Michael o'zlari, qarang. Michael, qayoqqa qarayapsan? Yo'q, turaveradi, qandaydir maxluqdir, bilmayman, mobmi? Ye, bilamangidan boshqacha narsa chiqdi. Sen русский blogingdan nima chiqdi? Ha, yo'q. Молодец, yaxshi. Endi bizaga tosh kerak, birinchi o'rinda yer qazib olamiz. Yerga kirib o'tirsak, zombi pombi kelmaydi, bizni qo'rqitmaydi. Короче, Michael, sen ham qazsangchi, bo'lsangchi, bo'l, bo'l. Biror narsa qilsangchi axir. Men bularni qo'yib tashlaymi bu yerga. Chiroyli ko'rinadi. Qani, aha, mana. Wow, dahshat. Yaxshi. Eshityapsanmi, Michael? Nimadir ovoz kelib turibdi. Voy, бля, mana bu tovushni qaranglar. O, quloqni yedi-yu. Yaxshi, yaxshi. Endi Michael, mana buni qara. Har xil ovozlar keladi, короче, do'stlar. Bu moblarni ko'rmabsizlar boru. Telegram kanalimda tashlab qo'yaman moblarni, bemalol. Bu 1.21 versiyaga tushadigan mob bular, faqat 1.21 versiyada ishlaydi, shundan yuqorida. Keyin, короче, nima qilyapsan? Kallangga nima kiyib olding? Basharang qursin. Короче, bolalar, man videoni to'xtatib turaman. Tong otgach, keyin videoni davom ettiraman, bo'ptimi? Ungacha like va obuna tugmachasini bosib turinglar. O, mana tong ham otdi. Короче, endi yuqoriga chiqadigan paytimiz ham keldi. Xo'sh, Michael, tezroq qimirlasangchi. Zombilarning ovozi eshitilyapti. Qochib tur, qochib tursang chiqib olay. Бля, qochsangchi, zayba. Ey, Michael, man bularni urib yubor. O'ldirsang, добить qil, добить qil, Michael. Добить qil. Barkalla, senga ishonaman. Yaxshiyam ikkita o'yinchida o'ynab turgan ekanman. Bo'lmasam bir o'zim nima qilardim? Ana narsa hali ham turibdi, lekin bor-u. Короче, bolalar, bizga daraxt chopishimiz kerak, bizaga daraxt kerak. Tezroq, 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 yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Aha, bo'ldi. Ovoz o'sha mobdan kelyaptimi yoki yoniga borsam o'ldirarmikin? Oy, Michael, turbining bormi? Menga berib tur. Oy. Tashla. Ha, yaxshi. Ya, o'zingga tushib qoldi, yana sening inventaringda turibdi. Tashla, tashla, qayta tashla. Menda emas. Qayta tashla. Tashla. Yaxshi. Nima qilamiz, bolalar? Qanday mavzu? Wow! Ko'zlarni ko'rdingizmi, bolalar? Вообще, вообще. Herobrинmi deyman, o'ylayman man uni. Uncha munchadan дух bo'lolmaydi uni yonida. Короче, endi bizaga crafting table kerak, crafting table yasab olishimiz kerak. Yaxshi. Yaxshi. Aha, yo'q, bu yoqqa. Yo'q. Aha. Bo'lsinchi. Ha. Mana crafting table ham yasab oldik, do'stlar. Endi biza qurol yasashimiz kerak, instrument. Cho'p tushib yuqoridan, qayerdan kelyapti? Yo'q-ku. Ma, ma. Yaxshi. Bizga go'sht bermas-ku. Nimagadir, bilmadim. Ey, Michael, nima qilyapsan? Ey, qoch, hozir seni o'ldiradi. Nima qimirlamayaptimi? Yo'q, rostdan ham. Tegmayapti umuman, zarbamiz bildirmaydi unga. Vau, ko'zlari qip-qizil. Ye, burildi Maykl. Burildi. Qoch, bu yoqqa yur. Yur, yur. Mana buni o'ldiramiz. O, mana bundan go'sht berdi. Nima qilyapsan? San'at asarimi? Ha, yaxshi. Ishingga rivoj bersin. Короче, mana buni mana добыть qilib oldik. Go'sht ham oldik. Короче, Maykl cho'plar yotibdi ekan. O'sha tomonga ketamiz, Maykl, давай men bilan. Bo'la qol. Yaxshi. Mana bu tovuqni ham olamiz. Oho. Oho, oho, ana bo'ldi. Oho. Ana bo'ldi. Короче, bizda ikkita tovuq go'shti va ikkita chuchuk go'shti bor. Buni ham sindirib olamiz. Yaxshi. Skripka chaladimi kimdir, nimadir bilmayman. Mana bu qo'yni ham o'ldirish kerak bizga. Noto'g'ri ekan. Yaxshi. Nimaga urasan? Заебал qilib. Короче, biz instrumentdan yasab olamiz. Tezroq, tezroq, tezroq. Aha, mana bularni ham bo'ldi. Biza tayyormiz. Instrumentlar yasab bo'ldi. Endi, короче, так, ey. Kelling. Mana bular kerak emas. Qo'yni ham olishimiz kerakmigina? Yo'q, menimcha kerak emas. Bizga tosh kerak. Ha. Yaxshi, biz кирка bilan tezroq, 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 tezroq. Mana buni, uni ham. Qochsangchi. Tegmayman blogimga. Ебан. Короче, ma. Bo'ldi, biza blok. Oho, mana 25 ta tosh blok bor. Endi biza qurollarni bemalol yasashimiz mumkin. Короче, yeah. Темная ночь. Vada. Yaxshi. Xo'sh. Men senga ham. Bizada go'shtlar ko'paydi, ovqatimiz yetarlicha bor. Endi daraxtni ham olib olamiz. Короче, qanaqadir maxluq skripka chalyapti. Endi так, yaxshi bilan ikkita tashlaymiz biz. Qayerdandir skripka ovozi kelyapti, bolalar, sizlar ham eshitib turgandirsizlar. Qayerdan kelyapti bu ovoz endi? Hoy, Maykl, kelyapsanmi? Meni ortimdan kel. Выживание davom ettirishimiz kerak. Bizda sarguzashtimiz, sarguzasht izlab yo'lga chiqamiz. Короче. Chiqsangchi. Yaxshi. Oppa, mana yaxshi. Endi так, op, o, mana. Aha. Yaxshi. Mana, ha. Qo'lga tushding-ku. Mana obunachilar ko'rib olinglar buni basharasini. Ko'rding, tishi og'zi ochiq ekan. Wallah, короче, bu pizdesga o'xshaydi menimcha. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Obunachilar, chiqib oldi. Hujum qilyapti. Telefon qotib qoldi. Bolalar qotib qoldi. Telefon qotdi. Yo'q. Ishladi. Qoralyapti. Qoralyapti. Yo'q. Kerak emas. Telefon o'chaman deyaptimi bu? Shu paytmi? Voy bila. Nima? Короче, bolalar, obuna bo'lib videoga like bosib qo'yinglar. Bo'lgani.